Joriy yilning 3-oktyabr sanasida Adliya vazirligida Butunjahon intellektual mulk tashkiloti bilan hamkorlikda g'oyalarni tijoratlashtirish o'quv qo'llanmasi va IP Diagnostics instrumenti taqdimotiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Biznes va tadbirkorlik oliy maktabi, Fanlar akademiyasi, Savdo-sanoat palatasi, Oliy ta'lim, Fan va innovatsiyalar vazirligi hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etgan yig'ilishda mamlakatimizning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishida intellektual mulk obyektlarining o'rni haqida so'z bordi. Bugungi tadbirimiz startaplar uchun intellektual bo'yicha qo'llanma, ya'ni g'oyalarni tijoratlashtirish bilan bog'liq. Aynan mana bugungi kunda bizning milliy iqtisodiyotimizni o'sishidagi ko'rsatkichlar bevosita aynan intellektual mulkning rivoji bilan chambarchas bog'liq. Tadbirda Adliya vaziri o'rinbosari Muzraf Ikramov ishtirokchilarga oxirgi yillarda mamlakatimizda intellektual mulkni huquqiy muhofaza va himoya qilish sohasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar haqida gapirib o'tdi. Birinchi so'zga chiqqan vazirlik va idora xodimlari tadbirkorlik subyektlarida intellektual mulk haqidagi xabardorlik darajasini oshirish, foyda olish ko'nikmasidan oqilona foydalanish xususida ma'lumot berdi. Shundan so'ng o'quv qo'llanma hamda IP Diagnostics instrumenti taqdimoti bo'lib o'tdi. Bugun Butunjahon intellektual mulk tashkiloti hamda Adliya vazirligi hamkorligida yaratilgan IP Diagnostics, ya'ni intellektual mulk diagnostikasi vositasining o'zbek tilidagi versiyasi taqdimoti bo'lib o'tdi. Diagnostika vositasi kichik va o'rta biznes vakillari uchun mo'ljallangan asosan va ularni intellektual mulk sohasidagi aktivlarini aniqlashtirish uchun yordam berish uchun ishlab chiqilgan vosita hisoblanadi. Osongina tilda yozilgan, oddiygina tilda, xalqchil tilda yozilgan bo'lib, ushbu vosita oddiy so'rovnomadan o'tish orqali hisobotlarni taqdim etadi. Ushbu hisobotlar kelgusida o'zini kichik yoki o'rta biznes vakillari, tadbirkorlar, yangi startaperlarni o'zini intellektual mulk sohasidagi imkoniyatlarini aniqlashda, kelgusidagi rejalarini belgilashda, qaysi tomonlarga ahamiyat berishni aniqlashtirishda yordam beradigan vosita hisoblanadi. Ushbu vosita qo'llash uchun oson bo'lishi uchun Adliya vazirligini intellektual mulk departamenti veb-saytiga ham joylashtirilgan. Tadbir yakunida tashrif buyurganlar fikr va mulohazalarini bildirish bilan birga o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi.